Assalomu alaykum akalar. Og'ishlarimiz nima deyapti? Novvotda sapsariq g'ishtlarimiz akalar. Rosa hoji akalar bog'ish chiqyapti-da. Hoji aka, qayerdasiz siz? Hoji aka, mana bunaqa g'ishtlarimizdan olib uyingizga taxlatmaysizmi, hoji aka? Bu g'ishtlarimiz butun umrli bo'ladi, hoji aka. Qo'qon bo'ylab 850 so'mdan yetkazib beramiz, hoji aka, uyingizga. Siz aytgan joylaringizga to'kib beriladi, hoji aka. G'ishtlarimizni sifati sanog'iga 100% kafolat, hoji aka. Sizga biz bu g'ishtni qanchalar zo'r qilib chiqarib qo'yganimizni bilsangizda, aka. Samasvalni ustidan topasiz bunaqa sifatli janon g'ishtlarni deydi-yu.